Men ham dugona qizlarimni olib kelgandim. Oqsoqollarga dedi, Oqsoqollarga gruppada bilan Indamagan ekan, endi borishi ertaga ekan desam, hozir ko'rgani keluvdi. Keyin endi ertaga ekan borishasan desam, ha deyishuvdi. Hozir endi hozir erta hozirni ko'rib chiquvdik. Endi kelib bir Kelyaptimi shu katta hojilar? Ha, Kelishdi. Boshlab. Hozir tartib qilib bugun ekan. Endi bitta opamni aytgani kelsam, bozorga buni aytgani kelsa, kelin, nevara kelin aytib chiqdi. Buni aytib qo'yib, kelib tayyorlab turaman desa, hali odam meni olib kelasan, esimda yo'q, kelaveribman. Meni kelinim telefon qildi. Himoyatxona ham keldi, tashlab ketdi. Esimda yo'q, aytib qo'ysangiz olmaydimi siz dedim, siz yoshsiz dedim. Endi Aytib qo'yib kelaverib. Yo'q, doktorxonani oldida turdik, real taksi chaqirib ber dedi. Real taksi chaqirib, meni mashinam nomerini ber, meni telefon nomerini ber dedi. Telefon qiladi, shofir meni oldimizga olib kelib qo'ydi. Ishxonada meni yaxshi kutib turishuvdi, kelib qoldi bu yoqda. Mahalla qo'shnilar, gruppada dugonalar. Bozorga telefon keldi kelinimga, matbuotga. Lekin mendan so'radi ham, men ham boraman navbatga. Bitta kelinim o'zasi, biz erta kunda kelib olib, o'tirdik eshikda. Bular tanib, men telefon bermadi. Oliy hoji opa. Keldimi? Har doim shoshilib yuramiz hojani. Men boradi, Yana uchrashguncha tinch bo'laylik, sog' bo'laylik. Allohni to'g'ri yo'lida yurishlik tavakkalni yuribmiz. Allohim o'zing bandam degin, hammamiz eson omon yana ko'rishaylik. Akamga so'raman.